Biz monitorda ko'rayotgan holatlar albatta kishi ko'nglini xira qiladi. Kuni kecha ham ijtimoiy tarmoqlarda piyodani urib qochib ketgan avtomashina va uning orqasidan kelayotgan Cobalt yo'lda yotgan piyodani bosib o'tib ketgan haqidagi lavha tarqaldi. Holat Samarqand shahrida sodir bo'lganligi aytilmoqda. Hodisa tafsilotlarini muxbirimiz o'rgandi. Joriy yilning 6-mart sanasi kechki soat 23:55 da Samarqand shahar Firdavsiy ko'chasida sodir etilgan bu avtotransport hodisasi ko'pchilikni larzaga keltirdi. Sababi yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborib, voqea joyidan ketib qolgan Nexia ortidan harakatlanib kelayotgan Cobalt avtomashinasi haydovchisi piyodani ustidan bosib o'tib ketgan. Hodisa sodir bo'lganda shu yerdagi guvohlar ichki ishlarga xabar bergan. O'z navbatda ichki ishlar xodimlari mazkur holat yuzasidan xodimlarning sayi harakatlari davomida ma'lumotlar to'planib, tekshiruvlar natijasida ushbu transport vositasi Samarqand shahar Firdavsiy ko'chasida yashovchi fuqaroga tegishliligi ekanligi aniqlandi. Ushbu transport vositasini ushbu fuqaromizning o'zi boshqarib kelib, piyodani urib yuborganligi va voqea joyidan yashiringanligi aniqlandi. Avtotransport hodisasida piyoda sifatida ishtirok etgan fuqaro turli tan jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam markazi Samarqand filialiga yotqizilgan. Biz borib jabrlanuvchi bilan ham ko'rishdik. Tibbiyot xodimlarining bildirishicha, o'sha kuni bemor xirurgik reanimatsiya bo'limiga yotqizilgan, bemorga barcha muolajalar qilingan, yordam ko'rsatilgan, bemorga qo'yilgan tashxis avtotravma, politravma, ikkala boldir suyaklarining ochiq sinishi. Bemor hozirgi kunda ahvoli stabil. Barcha muolajalar qilinmoqda. Kecha bemor reanimatsiya bo'limidan travmatologiya bo'limiga o'tkazilgan. Hozirda bemorda ahvoli stabil. Albatta, yo'llarda harakatlanayotganda ehtiyot bo'lish lozim. Belgilangan talab va me'yorlar aslida yo'l transport hodisasini sodir etmaslik uchun chiqarilgan. Uni qasddan buzish va mensimaslik mana shunday mudhish oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ma'lumot o'rnida mazkur Nexia rusumli avtomashinasini boshqargan fuqaroga belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirilgan va mashina ayni kunlarda jarima maydonchasiga qo'yilgan. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar.